Assalomu alaykum kanalimiz muhtaram obunachilari va bizni doimiy kuzatib boradigan aziz obunachilar. Bugun biz mana Andijon viloyati Paxtaobod tumanidamiz. Bugungi sanamiz 12-yanvar. Xudo xolasa sizlarga mana bu yerda sotiladigan bo'g'oz sigirlar va tuqqan sigirlar bor ekan, hammasi sotilar ekan. Shular haqida ma'lumot beramiz, narxlari, telefon nomerlarini chiqarib qo'yamiz va buni qanday boqish, qancha foyda ko'rish mumkin va shu paytgacha necha pulda olingan va necha pul yedirildi, shular haqida ham ma'lumot berib o'tib ketamiz. Videomizni oxirigacha tomosha qilasizlar. Videomiz yoqsa like bosib, yoqmasa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirasizlar. Va o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmachasi bor, shuni bosib qo'ysanglar bizga obuna bo'lasizlar va bizni yuklab borayotgan videolarimizni birinchilardan bo'lib tomosha qilishlaringiz mumkin. Bizni videolarimiz shunaqa qiziqarli video bo'ladi, chorvachilik, parrandachilik, uy qurilishlari, shunaqa o'zimizni qishloqbop videolar bo'ladi. Bizdan yiroqlashmanglar, bizni qo'llab-quvvatlash uchun doimiy like'larni bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar, ya'ni keyingi videolarimiz nima haqida bo'lishini albatta yozib qoldiringlar. Biz sizlarni fikrlaringizni inobatga olamiz inshaalloh. Qani bo'lmasam videolarimizni boshlaymiz. Mana aziz obunachilar, bu yerda hozir 5ta sigir bor. 2tasi tuqqan, 3tasi endi tug'adi. Bular qachon olingan? Bularga hozir 3 oy bo'ldi olingan. 3 oy, 7 oylik, 8 oylik bo'g'ozligida olingan ekan. Ha, oldi tug'ishdi. 6 oylikida olingan, 3 oy bo'ldi. 6 oylikda olingan. 9 oy tug'adi, 6 oylikda olingan. Bular misol, mana bular uchalasi bo'g'oz, hozir tug'adigan bular. Mana shuga 1 hafta, 10 kunga borib, 10 kunga borib tug'adi. Uzoq 15 kunga borib tug'adi. Mashlar sifati zo'r ekan. Ha, hammasi zo'r bo'ldi. Nargila ikkalasi novos tug'di. Ha, ikkalasi novos tug'di. Ha, bular hammasi sotiladi. Telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Manzilimiz Andijon viloyati Paxtaobod tumani, Uyg'ur qishlog'ida. Hozir tug'dirib beramiz. Holatda tug'dirib. Bo'g'oz holatidan olib kelsa bo'laradi shularni. Qiziq qallar. Bittasi olaveradi. Bo'laveradi. Necha pul atrofida bo'lishi mumkin misol bular mana? Bu bo'g'ozlarni hozir 15 milliondan bera olamiz. Yashil yaqin. Nechinchi tug'ishi bular? 3-chi tug'ishi hammasi. 3-chi tug'ish. Ha, haqiqatda. Mol bo'ldi-da endi. Bular. Qursa bu 10 litrdan beramiz. Videoda oxirida bularga nima berilayotgani haqida ma'lumot beramiz. 5 litr suti bor mu? 5 litr suti. 6 oylik bo'g'oz 5 litr suti bor hozir. 5 litr. Bolasini 7 millionga sotdi yaqinda. Aha, bu ona bola olingan. Ona bola olingan. Ona bola. 7 millionga bolasini sotdi. Hozir mol 8 oylikda o'tibdi. Ha, bu hozir uje oy to'ldi buni. Tug'ib tug'adigan joyda navbat bo'lar. Bu ham 8 oyda o'tibdi mo'y. Mana bir necha kunlik qoldi tuqqaniga? Mo'niki 10 kunlik bo'ldi. Nali 15 kunlik. 3 kun farqi bor ekan. 13 kunlik, 3 kun farqi bor. Mana o'zimizni qishloqda mol ekan. Mana bular nariklar qizg'iz qirg'izmi? Qirg'izistondan kelgan. Qirg'iz parovda. Qirg'iz parovda. Aha. Taxminan necha litr suti bor bularda hozir? Hozir mo'vo xudo xolisi bir 10 litr sut beradi. 10 litr sut beradi. Ertamanda kechqurunni 5 litrdan 10 litrdan emas, 5 litrdan 10 litr. 5 litr, 10 litr. Mo'vo 4 litrdan 8 litr aniq sut beradi. 4 litrdan 8. Bolalarni ham beryaptilar u. Bolalarni ham zo'r beribdi lekin. Novos ikkalasi ham. Ikkalasi ham novos ekan. Bolalar. Endi mana molni narxini aytsak, 14 million kami bor ekan mo o'zimiz jaylarini. Bolasi bilan. Bolasi novos 8 litr suti bor deyapti. Soskalari to'rovi ham ishlaydi ekan. Soqqanda indamay turar ekan. Tusholmas ekan. Moy ham shunaqa ekan. Bu necha pul? Bu 16 million kami bor ekan. Buni ham bolasi novos. Hammasini kami bor, ha? Kelishiladi. Bu bozor. Kelishilgan holda olishlaring mumkin. Bularga endi qanaqa yem berilyapti hozir? Bularga kepak, kunjara, sho'rfa uchovini aralashtirib, yem tayyorlayapti. Hozir yem tayyorlayapti, uni yemi ishini ham sizlarga bir qator video qilamiz. Mana shulardan berilyapti ekan. Kepak, sho'rfa. Atalab bo'lyapti. Atalab ham berilyapti. Abedda. Abedda bir mahal atala. Bir mahal atala. Ikki mahal yem. Yemin tayyorlayapti mana. Yem tayyorlash jarayoni. Hozir bu kepak kunjara namlab turib, kunjarani bir yuvib qo'yib, keyin kepak sholxona aralashtirib solib beriladi. Hozir endi shu 5 ta sigirga necha kilo yemish berilyapti?
Hazır 2 kilodan 3 kilodan aşağı qılar. Bittasi 3 kilodan aşağı. Aha. Az görəsən. 5-təsi 3 kilodan emas, hər biri 3 kilodan. Hər biri 3 kilodan. Ya, deməkdir 3 kilo getmək, 3 kilo şorpa, 3 kilo yem, üyütülgəndən keyin o işi var bir 15 kilo olub gedir, doğrumu? Hə. Şu hamısı verələyəndə? Hə. Hazır belə belə kəsəcəyəm. Hazır yağı yağışı 3 kilo yağdırdır hər. Bu ertələbki yemi, ha? Hə, ertələbki. Əbəttə atalı içəyəkən, ha? Əbəttə bir məhəttələ verir. Keçik payt yana şu yemdən verilir. Şu yemdən verilir. Şu bilan damda olib atavarlar. Bu da yentaylamayınca biz sizlerle mən şey mahana kadar malumat veririz. 11'lerde saman, pahal, görüyorsunuzlar pahal durdu. Pahal ne mi yararken, saman ne mi yararken? Malhan hakkında bana atı verirse neçeyi neçeyi mal? Malhan en alsız geldi olsam okurun içi 50 yeken. 50 ama aldı 25 yeken, arkası 25 yeken. Mavi adam yürüdü yancağı 90 yeken. Adam yürüdü yancağı. Mal tura diye 2 metre. Her bir tasiye şuna kadar. Şanfor düşken. Beşerası yemene kadar kası borakken. Kavar açarsa. Üç sarayda zavut tüke saray var. Görse var mı ya? Al, apra. Tört tane. Yalır apra. Mangi beri ara en birincisi gel. Köprü yani birincisi gel, başlandı yem beri. Hani yem de yeşilden, ot de yeşilden beri mi? Yalla işini yapayım. Bu işin nasıl, bu işin nasıl? Ota xora. Nima bo'lsa? Qancha bo'ldi bu molxonani qurilganiga? Bu molxonani qurilganiga uzoq bo'ldi. Yil yangilanibdi. Yil yangilanibdi bu. Lekin uzoq bo'lganibdi. Oldiga qo'shilibdi yani. Nariyaqqa qo'shilibdi. Oldiga qo'shilibdi. Yozda konditsioner qo'yish niyatida mana shu yopibdi-da hamma yo'g'ini. Muzda qilarganda yo'q. Jonni to'kib berasan. Mana bu joylari yig'ish, bu tomonlar mana beton qilingan. Çünkü ben mesela beni veriyorum ama veriyorum çıkıyor. Balkanın uzunluğu ne diyeceğim? Balkanın uzunluğu 10 metre. 10 metre yani. Bu. İşte sık. Yazda ben o derizlerle daş koysa şabadalan tır olar yani. Ya yazda. Kendi sana koyladım. Ha kendi yaqinlashib qoldi shu. Yaqinlashib. Bu yerga hozir gidetib bir 12 10 ta sig'ar ekan ammo. Ha mana bu 2 metrga bittadan turibdi-ku. O'zi aslida 240 ga bittadan turibdi-ku. Mana hisoblanchilar, sizlarga video rolikni qo'ldan kelgancha yetkazdik degan umidamiz. Har doimgidek bizni like-lar bilan podpischa qilib turasizlar va videomuzda qanaqa xato kamchilik bo'lganmizda kommentariyaga yozib va keyingi videomiz nima haqida bo'lishini ham albatta yozib qoldiringlar. Sizlar aytgan videoni sizlarga taqdim etib, chiqarib turishga harakat qilamiz va qo'ng'iroq tugmachasi bilan podpisatsiya, qizil podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysanglar, bizga obuna bo'lgan bo'lasizlar, bizni chiqarib turgan videolarimiz birinchi bo'lib sizga yetib boradi va bizni tomosha qilishlaringiz mumkin.